Aziz do'stlar, muhtaram teletomoshabinlar. Toshkent teleradio kanali orqali namoyish etilayotgan intellektual auksion ko'rsatuvi yana efirda. Ijozatingiz bilan bugungi auksionimizni boshlaymiz. Auksionimiz qatnashchilari davrada o'z o'rinlarida. Royalda Sherzod G'afuraliyev. Auksionimiz xodimasi Hilolaxon Haydarova va men boshlovchi Rustam Mirvohid bugun sizning xizmatingizdamiz. Qadrli muxlislar va ishtirokchilar, ma'lumingiz kim, intellektual auksion ko'rsatuvi sal kam 3,5 yildan beri efirga uzatilmoqda. Mana shu vaqt mobaynida ko'rsatuvimiz bir necha bor shakli shamoyili o'zgardi. Ammo auksion uslubi hamon saqlanib qolinmoqda. Shunga ko'ra, bugundan e'tiboran auksionimizga andakkina o'zgartirishlar kiritamiz. Ya'ni ilgari jamoaviy o'yinlar bo'lib o'tgan bo'lsa, endi shaxsiy o'yinlar bo'lib o'tadi. Ko'rib turganingizdek, 10 kishidan iborat asosiy guruh o'tiribdi va men bu guruhga ketma-ket 3ta savol beraman. Har savolni topgan ishtirokchi, ya'ni 3ta ishtirokchi g'oliblar shohsupasidan joy egallaydi. Maydonimizning o'ng tomonida o'tirgan zaxiradagi o'yinchilar asosiy guruhdagi bo'sh o'rindiqlarni o'z vaqtida to'ldirib borishadi. Final o'yini o'sha. Xullas, shartlarimiz nihoyatda oddiy, ammo maqsadimiz o'yinimizni yanada tomoshabinbob va ko'rimli qilishdan iborat desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Agar yangi shartlarimiz hammaga tushunarli bo'lsa, demak, o'yinni boshlaymiz. Bugungi lotni e'lon qilaman. Sharqning mashhur sulolalari tarixiy kitobi. Marhamat qilib ushbu lotni davraga olib chiqing. Darvoqe, mazkur kitob Akazem Nashr nashriyotida chop etilgan. Diqqat qiling, birinchi savol. Shunday mashhur film yo asar personajlari borki, ularning na ismi, na familiyasi bor. Faqat laqabi bilan eslab qolganmiz. Shunday film personaji borki, u Chauchau qabilasidan bo'lib, u nihoyatda mashhur qahramon. Savol. Uning laqabi nima bo'lgan? Marhamat, 3-chi raqamdagi ishtirokchi. Menimcha bu Dalay Lama. Dabey? Dalay Lama. Dalay Lama. Yo'q, bu Dalay Lama emas. Xo'sh, qanday mashhur bir personajlar borki, biz ularni laqabi bilan eslab qolganmiz. Xo'p, marhamat, 5-chi raqamdagi ishtirokchi. Mening fikrimcha, balkim Lesi laqabli kuchuk bo'lishi mumkin. Lesi laqabli kuchuk Chauchau qabilasidan demoqchisiz. Ha. Yo'q, afsuski bunda emas. Xo'p, yana nima bo'lishi mumkin? Qanday bir mashhur bir personaj bo'lishi mumkinki, biz uni laqabi bilan eslab qolganmiz, ismi bilan emas, laqabi bilan. Marhamat, 9-chi raqamda ishtirokchi. Balki Katta ilondir. Katta ilon. Qaysi kinoydi u, kechirasiz?
Chingachkuk katta ilon. Chingachkuk, u javobingiz to'g'ri kelmaydi. Sizlarga andakkina yordam berishimdan oldin 5-raqamdagi ishtirokchining javobini eshitmoqchiman. Balkin Robinson Crusoe'dagi jumavoy bo'lishi mumkin. Jumavoy demoqchisiz. Albatta, bu to'g'ri javob edi. Sizning javob mutlaq to'g'ri. Daniel Defo qalamiga mansub Robinson Crusoe asaridagi o'sha mashhur jumavoy personaji edi. Barakalla. To'g'ri javob bergan ishtirokchi o'zingizni tanishtiring. Men Alijon G'ulomov, Toshkent shahridan. Alijon G'ulomovni olqishlab, g'oliblar shohsupasiga kuzatib qo'yamiz. Ofarin. Diqqat qiling, ikkinchi savol. Qadimgi rivoyatlarda aytilishicha, insonni to'rtta narsa aqldan ozdirar ekan. Birinchisi o'ta kuchli nafrat, ikkinchisi ichkilik, uchinchisi manmanlik, xo'sh, to'rtinchisi nima bo'lishi mumkin? Birinchi raqamda ishtirokchi. To'rtinchisi muhabbat bo'lishi mumkin. Muhabbat. Albatta, muhabbat qancha-qancha majnunlarning dunyoga kelishiga sabab bo'lgan. Afsuski, bu savolning javobi bizning javobga to'g'ri kelmayapti. Marhamat, ikkinchi raqamda ishtirokchi. Balki bu rashkdir. Rashk. Muhabbatning egiz tushunchasi rashk. Rashk ham insonni aqldan ozdiradi, lekin unchalik emas. Bu javobingiz ham bizga to'g'ri kelmaydi. Xo'sh, nima bo'lishi mumkin? Xo'p. Irodasiz kishida u narsa ko'p bo'lsa, u aqldan ozishi mumkin. 5-chi raqamda ishtirokchi. Balkim sabrsizlik. Irodasiz kishida sabrsizlik ko'p bo'lsa, u aqldan ozishi mumkin demoqchisiz-a? Taxminan. Yo'q. Javobingiz bizning javobga to'g'ri kelmadi. 9-chi raqamda ishtirokchi. Balki nafsdir. Nafs. Nafs. Nafs yo'q, nafs emas. Sizlarga ozgina yordam berishim mumkin. Bu javobga ishora sifatida mashhur shoirning bir asari bor. 7-chi raqamda ishtirokchi. Manchi bu talvasa. Talvasa. 5-chi raqamda ishtirokchi. Yo'q, bo'lmaydi. Xo'p. Balkim bu boylik. Boylik. Oltin devordagi o'sha G'ani Azamov ijro etgan o'sha personaj nimadan aqldan ozadi? Albatta, boylikdan. Javobingiz mutlaq to'g'ri. To'g'ri javob bergan ishtirokchi o'zingizni tanishtiring. Men Nodir Olimjonov, Toshkent radiotexnika va avtomatik kasb hunar kolleji xodimiman. Nodirjonni olqishlab, g'oliblar shohsupasiga kuzatib qo'yamiz. Uchinchi savolga o'taman. Diqqat qiling, navbatdagi ajoyib savol. Arastu o'zining metafizika asarida bilimdonlikning birinchi belgisi deb uni bilgan. Savol: nima bilimdonlikning birinchi belgisi bo'lishi mumkin? 6-chi raqamda ishtirokchi. Tinglash bo'lishi mumkin. Tinglash. Yo'q. U ham bitta belgi, lekin biz so'ragan belgi emas. Birinchi raqamda ishtirokchi. Balki bu yozib olish bo'lishi mumkin. Yozib olish. Eng kuchli xotiradan ham qalamning uchi o'tkir degan gapni aytmoqchisiz, to'g'rimi? Afsuski, bu javob ham bizning javobga to'g'ri kelmaydi. 3-chi raqamda ishtirokchi. Balki bu kam gapirishdir. Kam gapirish. Sukut saqlash. Sukut saqlash. Sukut saqlash bilimdonlikning birinchi belgisi demoqchisiz. Balki bahs va munozara qilish bilimdonlikning birinchi belgisidir. Javobingiz sal to'g'ri kelmadi. 5-chi raqamda ishtirokchiga navbatni bermoqchimiz, marhamat. Balki bu kuchli xotiradir. Albatta, bu javobingiz mutlaqo to'g'ri edi. To'g'ri javob bergan ishtirokchi, marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Islom Behruz, Jahon tili akademik litseyida ta'lim olaman. Behruz bekni olqishlab, g'oliblar shohsupasiga kuzatib qo'yamiz. Mana final o'yinimizga ham yetib keldik. O'yinni boshlashdan oldin sizlardan iltimos qilib o'tmoqchiman, yordam berib o'tmaysizlar. Biz faqatgina 3-ta ishtirokchi bilan o'ynaymiz. Tayyormisizlar? Demak, savolni o'qiyman. Diqqat qiling. Ko'proq yoshlarda kuzatilishi mumkin bo'lgan bu holat Singapurda keskin qoralanadi. Bu holat uchun yo'lovchilar Singapurda jarimaga ham tortilishi mumkin.
Xo'sh, bu holat nimadan iborat bo'lishi mumkin? Birinchi raqamda ishtirokchi. Yo'ldan o'tayotganda telefonda gaplashishdir. Uyali aloqadan foydalanish demoqchisiz. To'g'ri, mantiqan olganda to'g'ri, lekin bu bizning javobga to'g'ri kelmaydi. Ikkinchi raqamda ishtirokchi. Taxmin qilib ko'raman, balkim zvatchkalar. Saqqiz chaynash mumkin emas. Ki Singapurda taqiqlanadi ko'chada. Taqiqlanadi ko'cha ko'ylarda chaynash. Chaynash. Va bu taxminmi aniq javob? Endi taxmin qilib ko'rdim. Balkim chunki ko'chalarda bu yomon ko'rinishga olib keladi, shuning uchun jarimaga tortilishi mumkin. Ko'chada. Kim bilsin? Bu taxminingiz bugun aniq javob bo'lishi mumkin. Javobingiz mutlaq to'g'ri. Ofarin, ofarin. Bu ibrat olsa arzigulik holat, to'g'ri emasmi? To'g'ri javob bergan ishtirokchi, marhamat qilib o'zingizni tanishtiring. Men Nodir Olimjonov, Toshkent radiotexnika va avtomatik kasb-hunar kolleji xodimiman. Nodirjonni olqishlab, hozirlab qo'ygan lotimizni o'z egasiga topshiramiz. Vaqt oliy hakam. Har narsaning ibtidosi bo'lganidek, intihosi ham bo'ladi. So'zim oxirida bir kitob sevar yigitning o'zining yaxshi ko'rgan insoniga yo'llagan bir to'rtligini hukmilarga havola qilmoqchiman. Qaysidir javonda sarg'aygan ko'yi chang bosib turibdi men bergan kitob, yostig'ing yonida vaslinga to'yib, raqibday yotibdi telefon shu top. Azizlar, yana oniy jahon orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.